Kuyib turganda nega qo'lingni kuydirishing kerak, Sulton? Ikkimiz ishongan haqiqat bir bo'lmagunicha to'xtamaymiz, Mirat. Albatta bilib olamiz. Bu uyni xizmatchisi, ya'ni kirib chiquvchilarni, barcha sirlarni hammadan ko'ra yaxshi biladigan inson. Do'stingni kulfatda sinaysan, deyishadi. Balki tanib qolishmasin deb yashirinib charchadim. Qayerda qolib ketding? Sizni bu ahvolda hattoki Gunur ham tanimaydi. Yangilangan Kushi Baby takliflari yanada ishonchli. Kushi Baby, farzandingizdan so'rang. Cream cheese. Ertaklardagi kabi mazzali. Septinazal, sizning burningiz noyob anjom. Septinazal burunni tez ochadi va davolaydi. Septinazal. Tinchlikmi? Axir sinalgan vosita bor-ku. Nam yo'talda Bromgeksin Berlin ximiya faol moddasi balg'amni suyultirishga va o'pkadan chiqib ketishiga yordam beradi. Siz bergan vosita asqotdi. Bromgeksin Berlin ximiya. Coca-Cola'ning haqiqiy ta'mi. Chidab turish mumkin emas. Sen qaysi Coca-Cola'ni tanlaysan? Klassikmi yoki shakarsiznimi? Yaxshi ovqatlanish hammamizga yoqadi. Ammo ovqatlanish paytidagi quvonch hissi undan keyingi og'irlik, noqulaylik va qorinning dam bo'lishi sababli yo'qoladi. Bundan qanday xalos bo'lish mumkin? Creon'ni qo'llab ko'ring. Creon yuzlab fermentli mini mikrosferalardan iborat bo'lib, ular atigi 15 daqiqada ta'sir ko'rsata boshlaydi va hazm qilishni yaxshilaydi. Creon hazm qilish muammolarining tezkor davosi. Uy manzilingizni yoki ish joyingizning qayerda joylashganini so'rashganida, masalan, shaxsiy ofisingizni, shaxsiy klinikangizning yoki do'koningiz qayerdaligini so'rashganida, siz endi o'z manzilingizni aytishingiz shart emas. Endi manzilingizni so'raganlarga beradigan javobingiz aniq. Odamlar o'z jigarlarini zararli omillardan tiklash uchun Lif 52 Himalayani tanlashadi. Himalaya ekspertlari Lif 52 tarkibidagi giyohlarning shifobaxsh xususiyatlarini jigar detoksikatsiyasi, uni tiklash hamda himoya qilish uchun qo'llashadi. Dunyoning ko'plab mamlakatlarida jigar himoyasi uchun Lif 52 Himalayani tanlashadi. Agar siz va bolangiz shamollab qolsa va grippni davolash kerak bo'lsa, Nazaferondan foydalaning. Nazaferon preparatni chaqaloqlar, homilador va emizikli ayollar uchun qo'llashga imkon beradi. Nazaferon, yaqinlaringizni himoya qiling. Sochlarim rangining siri nimada? Shu qadar to'yingan rang siri. Yangi Garnier Color Naturals krem soch bo'yog'i. Uning nafis kremidagi to'yintiruvchi moylar 2 karra ko'proq. Ular bo'yash vaqtidayoq sochlarni mustahkamlaydi. Natija ifodali va yorqin rang. Ko'p vaqtga ipakdek mayin sochlar va hech qanday oq sochsiz. Yangi Garnier Color Naturals kremi. Chuqur ozuqa, to'yingan rang. Garnier. Bu hisobotingiz topshirishga yaramaydi. O'zi uni o'qib chiqdingizmi? Bu masalada siz bilan avvalroq ham jiddiy gaplashib olgan edik-ku. Demak, jo'natishdan oldin har bir hujjatni diqqat bilan ko'zdan kechirib chiqish shart, tushunarlimi? Kuchuk qayerdan paydo bo'ldi? O'zingiz ruxsat berdingiz-ku. Stress paytida yaqinlaringiz bilan aloqa uzilib qolishi mumkin. Magniy B6 Sanofi stressga qarshi magniyning kuchi. Tortlarimni mo'jizani kutgandek kutishadi. Har kuni bor mahoratimni ishga solaman. Shirin va yog'li pishiriqlarimni o'zim ham tatib ko'raman. O'ng tarafimda og'irlik his qildim va tekshiruvdan o'tdim. Jigarimda muammo bor ekan. Essentiale Forte M 3 tomonlama ta'sirga ega bo'lib, jigar hujayralarini qayta tiklaydi, ularni mustahkamlaydi va toksinlardan himoya qiladi. Endi men hayotimdagi eng muhim kunga tayyorman. Rahmat oyijon. Essentiale Forte M jigaringiz haqida 3 karra g'amxo'rlik. Eng yaxshi damlarni yo'tal sabab qo'ldan chiqarmang. Lazalvan yo'talga qarshi 3 tomonlama ta'sir. Balg'amni suyultiradi, nafas yo'llarini tozalaydi va o'pkani himoya qiladi. Lazalvan, eng yaxshi damlar siz bilan. Sanofi, Fransiya. Yolg'iz onalarga uy-joy berilishi to'xtatildimi? Batafsil Sug'diyonada. Yangilangan Kushi Baby takliflari yanada ishonchli. Kushi Baby, farzandingizdan so'rang. Cream cheese. Mehr-muhabbatli oila uchun. Opa, balki shunisi xayrliroqdir. Men boy bo'laman, Zaynab. Bo'laman. Ko'rasan. Pul bilan baxtli bo'lmoqchimisiz? Insonlar puling bo'lsagina hurmat qilishadi. Men ham hurmat qozonmoqchiman. Bu hayotda endi hech kim meni kamsitolmaydi. Nega seni ishga oldim? Hech o'ylab ko'rdingmi? Qora niyat chorshanbadan jumagacha 20:30da eng sevimli telekanalingizda. Davron Nosirovning sirli ravishda tez boyib ketayotgani meni ajablantiryapti. Davron akani oydek qizi bor. Hamma joyni tilla qilib qo'yibdi. Ko'ngling yarim bo'lsa, boyligim tatimas ekan. Chegaraga eng yaqin joy bu dacha. Shu kunlarda Davron oldida bir yigit paydo bo'lgan. Yana ikkita yuk mashinasi bor. Aka, siz Abdulla akamni anavi ishga aralashib qolganini bilarmidingiz? Men o'sha qotilni kimligini bilsam edi, o'zim uni bo'g'ib o'ldirardim. Dadang tirik, bolam. Tirik. Ularning aytishicha Qodir Buloq degan restoranga tez-tez qatnaydigan bo'lib qoldi. Chegaradagi qishloq bugun 22:00da eng sevimli telekanalingizda. Mehr muhabbatli oila uchun. Yangilangan Kushi Baby takliklari yanada ishonchli. Kushi Baby farzandingizdan so'rang.